Poytaxtimizda O'zbekiston Yevropa Ittifoqi hamkorlikning yangi ufqlari xalqaro konferensiyasi bo'lib o'tdi. Unda ekspertlar hamkorlikda amalga oshirilishi rejalashtirilayotgan bandlik, ta'lim, ekologik barqarorlik, madaniy meros kabi qator sohalardagi loyihalarni muhokama etdilar. O'zbekiston va Yevropa Ittifoqi o'rtasida ko'plab yo'nalishlarda o'zaro manfaatli hamkorlik yo'lga qo'yilgan. Barcha darajada muloqotlar izchil davom ettirilib, turli sohalardagi munosabatlarni kengaytirish bo'yicha qator kelishuvlarga erishilgan. Keyingi yillarda Yevropa tomonidan taqdim etilgan GSP Plus tartibi ham o'zaro savdo hajmini oshirmoqda. Ta'kidlash kerak, Yevropa Ittifoqi O'zbekistonning yirik savdo sheriklaridan biri. Xullas, bu yil hamkorligimizning 30 yilligini keng nishonlamoqdamiz. Anjumanda O'zbekiston va Yevropa Ittifoqi o'rtasidagi siyosiy, iqtisodiy va gumanitar sohalardagi hamkorlikni rivojlantirish istiqbollari, jumladan savdo, investitsiya, transport, logistika, yashil energetika, texnologiya va innovatsiyalar sohasidagi ustuvor yo'nalishlar muhokama qilindi. Много чего было уже сделано с прихода к власти президента Мирзиёева. Prezident Shavkat Mirziyoyevning 2016 yili hokimiyatga kelishi bilan hamkorlik bo'yicha salmoqli ishlar amalga oshirildi. Ungacha bo'lgan davrda rasmiy Toshkent va Bryussel o'rtasida aloqalar havas qilgulik darajada emasdi. Oxirgi 6-7 yil ichida munosabatlarda ijobiy tendensiyalar kuzatilmoqda va uni rivojlantirish zarur. Siyosiy muloqot, fuqarolik jamiyati, iqtisodiy sohalarda yangidan yangi loyihalarni amalga oshirish mumkin. Markaziy Osiyoda eng ko'p aholi soniga ega O'zbekistonda to'qimachilik, qayta tiklanuvchi energiya manbalari yo'nalishlarida ham katta salohiyat mavjud. Samarqandda bo'lajak Markaziy Osiyo Yevropa Ittifoqi birinchi rasmiy sammitida Yevropa Kengashi rahbari Charles Michel, Yevrokomissiya rahbari Ursula von der Leyen ishtirok etadi. Ushbu nufuzli tadbirning aynan O'zbekistonda o'tkazilishi katta ahamiyatga ega. Aytganimdek, 2016 yildan keyingi islohotlar Markaziy Osiyo mintaqasi davlatlari bilan munosabatlarga ham yangi surat bag'ishladi. Tomonlar yangi mexanizmlar va hamkorlik dasturlarini joriy etish orqali mintaqaviy darajadagi mavjud munosabatlarni sifat jihatdan yangi bosqichga ko'tarishni maqsad qilgan. Masalan, Yevropa Ittifoqining Global Gateway, ya'ni global darvoza dasturini olaylik. Tadbirda ushbu dastur doirasida Markaziy Osiyo davlatlari, xususan O'zbekiston bilan savdo aloqalarini kengaytirish va aholi bandligini ta'minlashga qaratilgan loyihalarga ham e'tibor qaratildi. We see new possibilities for cooperation with Central Asia, including Uzbekistan. Biz Markaziy Osiyo, xususan O'zbekiston bilan aloqalarning yangi imkoniyatlarini ko'rib chiqmoqdamiz. Mamlakatingiz biz uchun muhim hamkor. Shaxsan men uchun bu O'zbekiston ilmiy tadqiqot institutlari bilan faol sheriklikni yo'lga qo'yish imkoniyatidir. 2 hafta avval bizning tadqiqot institutimizdan 2 nafar ekspert yurtingizga tashrif buyurdi. Hozir ular Yevropa Ittifoqi Markaziy Osiyo o'rtasidagi munosabatlarni mustahkamlash bo'yicha ilmiy tavsiyalar ustida ish olib borishmoqda. Suv resurslarini boshqarish, qishloq xo'jaligi, IT kabi sohalar biz uchun ham qiziqarli. Ishonamanki, yaqin vaqt ichida ushbu yo'nalishlarda qo'shma loyihalarimiz paydo bo'ladi. Ekspertlar qayd etganlaridek, so'nggi yillarda O'zbekiston-Yevropa hamkorlik dinamikasi kuzatilmoqda. Ushbu tendensiya nafaqat munosabatlarni rivojlantirish istiqboliga ishonchni kuchaytiradi, balki tomonlarning barcha sohalarda o'zaro manfaatli sheriklikni yanada chuqurlashtirishga bo'lgan intilishlarini aks ettiradi. Xabaringiz bor, O'zbekiston prezidenti mintaqa davlatlari barqarorligi va farovonligi yo'lida Yevropa Ittifoqi Markaziy Osiyo formati da ochiq, tizimli va samarali muloqot o'rnatish tashabbusi bilan chiqqan. Joriy yil Markaziy Osiyo Yevropa Ittifoqi rahbarlari darajasidagi birinchi rasmiy sammit Samarqandda bo'lib o'tadi. Xullas, anjuman Yevropa Ittifoqi va O'zbekiston o'rtasidagi 30 yillik hamkorlikning ijobiy suratlarini namoyish etdi.